Onkologiya bo'yicha 4 marta orqamiyadan operatsiya bo'lganman. 2 yil 1 oyda 25 ta nurli terapiya olganman. Shu bir tarafim ishlamay qolgan, o'ng tarafim hozir Xudoga shukr, hamma tarafim sog'lom. 5-chi operatsiyamni men harakat qilib orderlarni to'g'rilab yurgan vaqtim bizning uyimizga Lola Xolmurodova bilan Dildora Eshonqulova keldi. Men to'g'risi xotiralarim pasaygan, uncha narsani eslolmasdim. Shunda keldi darim Lola Xolmurodova menga hamma narsani tushuntirdi. Men tushunganimni tushundim, tushunmaganimni ayolimga tushuntirdi. Keyin men aytdim, bu dedim $380 bo'yicha bo'lsa dedim. Ha butun bir O'zbekistonda dedim sog'lom odam qolmaydi-ku dedim. Kasal odam qolmaydi dedim. $380 bilan yaxshi bo'lib ketsa dedim. Bu dedim bo'lmagan narsa dedim. Yanga dedim asta ko'tarilingizlar dedim. Men tinch bo'lingizlar dedim. Men dedim shu bilan dedim 5-chi operatsiyamni 10-sentyabr kuni qildirishim kerak edi. Shundan ular ketgandan keyin men yarim soatlardan keyin yuragim qisib qolib o'zim bilmay qoldim. Skor chaqirdi deydilar. Skor ketgandan yana 10-15 minutdan keyin umuman o'zim bilmay qolganman. Chunki men ba'zilar ham qaytarib bergan 10 kun 15 kun umri qoldi bu bolaning. Operatsiya qilsa yangash bo'lmaydi, operatsiyadan chiqmaydi. O'zi otamga aytgan, uyingizda o'g'lingizda allar olib o'tirib turing. 76 da kiribdi otam, keyin otib meni Toshkentdan olib kelib qo'ydi. Shundan keyin men shu ustozim Lola yangam oppa anaqutani ayolim bilan gaplashgan, keyin ayolim bilan otam borasizlar bu mahsulotni olgan. Menga ham aytgan yo'q, boshqa ham qilgan yo'q. Men bu mahsulotni olgandan keyin 3 kunda natijani ko'rdim. Miyamdagi og'riqdan qutuldim 3 kunda. 4-kuni hassamni o'ynatib bosdim. 5-kunda hassani taylab otam oldiga kelganda otam yig'lab yotdi meni ko'rib. Ota dedim, mana shu shunday hassani qo'ydim. Ota dedim, men bir qishloqqa aylanib kelay. 1 kilometrni yurib qanday yurib kelganimni bilmayman o'zim. 5 kunda men natija ko'rdim. Men hozirgi kunda ustozim Lola Xolmurodovadan, Dildora Eshonqulovadan, Hukar Ne'matovadan o'zim minnatdorchiligimni bildiraman. Ayolimdan, otamdan minnatdorman. Hozir Xudoga shukr 5 ta farzandning otasiman. Xudo jonimga bergan kuniga mana shu o'rada turganimdan men g'oyatda xursandman. Sizlarni ko'rib turganimdan xursandman. Men bu biznesni o'zim ham boshida to'g'risi tushunmadim.